Assalomu qalaysizlar? Bugun biz sizlar bilan bir kunlik vlog olamiz. Ya'ni hayitgi vlog. Hammani hayiti bilan tabriklayman. Man xina surib oldim faqat tirnog'imga. Hozir soat 5 dan уже oshgan. Man уже kiyinib oldim va hozir biz buvimga ketamiz. Xullas, man shunaqa lookdaman. Keyin bunaqa сумочка taqib oldim. Tushmagan bo'lsa ham mayli. Pullarni solamiz, pullarni. Bunaqa atiram sepib olamiz. Bu ham zarur. Мой лук тоже zarur. Biz уже keldik. Biz hozir choylarni ichib oldik. Va shunaqangi asabim chiqyapti borib. Потому что подаркam hali ham kelmayapti-da. Уже bo'ldi, hamma подаркасini berib bo'ldi. Nima bo'lib ketdi? Yandexchilar ishlamaydi endi. Man kallamga kelgani yo'qda, Yandexlar ishlaydi desam, qassoblar hozir kelyapti. Kelib bo'ldi, jirillayapti. Erkaklarni oldiga chiqolmayman u. Nima ham deymiz? Alhamdulillah. Kelyapti. 27 minutda kelarkan. Man bilmayman hozir qanaqa olib kirib ketaman. Ko'z hujudimda erkaklar tug'di. Ey, alhamdulillah. Hozir kutyapmiz ham kelishini. O'g'illigini. Давай, давай. Voy oyijon. Voy, kattaligini. Voy, mashalloh, mashalloh. Voy. Voy, mashalloh. Voy, kattaligini. Olma oling Bujon. Voy, rahmat, rahmat. Voy, bu mashalloh. Tushib ketadi, hozir tushib ketadi. Rahmat, ona qizim. Rahmat. Baxtli bo'lin, ilohim. Baxtli bo'lin. Alloh rozi bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Voy, hayitlaring bilan o'tinglar. Rahmat ko'p. Baxtli qiz bo'ling, ilohim. Voy qo'lim. Rahmat, asalim. Rahmat jonim. Bo'ldi, biz уже uyga ham keldik va hozir tez kiyimlarimni almashtirib olaman. Kiyimimni almashtirishga вообще ulgurmadim. Сразу mehmonga ketib qoldik. Biz hozir mehmonga keldik. Shunaqa gulni boshqa buvimga ham beramiz. To'g'rirog'i, oyimni oylariga, ya'ni buvimga dey. Biz hozir mehmonga keldik. يا من أتيت فزدت حبنا أسعدتنا وجمعت شملنا أنت هدية من الله لنا بعد انتظارنا لك طول السنة فيك السرور. Ну вот, biz уже ketishga ham tayyorgarlik ko'ryapmiz. Shunaqa narsalar berib yuborishdi. يا ربنا. To'g'risi, qolganiga nima video olishni bilmadim. Shu uchun faqat yo'lni oldim. Agar video kam bo'lib qolsa, bugun emas, ertaga ham qo'yishim mumkin. Chunki ertaga mehmonlar keladi va ko'proq video olishga harakat qilishim mumkin. عيد مبارك، come on, let's celebrate, celebrate, let's celebrate. Allah Allah, thank you for this day. Feeling so. good, smiles and greetings everywhere. Eid Mubarak to everyone out there. Whole families together and celebrate. Today. Qalaysizlar? Bugun biz sizlar bilan yana vlog olamiz. Xullas, kecha hayitda birinchi kunda vlog olganimda коротко bo'lib qoldi. Shu uchun ikkinchi hayit kunini ham ulashga qaror qildim. Bugun bizga tonna mehmonlar keladi va men hozir kiyinib oldim va bizga bitta qiz keldi. Всем привет. Xullas, biz hozir trendlayapmiz. Валера, Валера, буду нежно и верно. Валера, Валера. Professora, que conta é essa? 20 mais 20 mais 20 mais 7. Aí é muito fácil, professor, é 6, 7. 20 mais 20 mais 20 mais 7. Aí é muito fácil, professor, é 6, 7. Xullas, shunaqa bezatdim. Uncha mashalloh qiz mana qo'shilib qo'yib chiqdim hamma yonga. Voy, ko'z tegmasin. Bitta konditsioner yoqib qo'ydim. Вот biza hozir endi ko'chaga chiqdik, to'g'ri qochib ketdik ishlardan. Kutamiz mehmonlardan da. Magazinga ketamiz, trend olamiz. To'g'rimi? Yes, of course. Qanday? Biz shunaqa oldik. Va trend olamiz. Samolyot. Hello girl. Bugun biza mana shu o'yinni o'ynashga. Trenddagi o'yinni o'ynashga qaror qildik. Voy, yuzim ko'rinib qoldi. Mana shunga sog'inam. Olim kammi? Kamroq sol. Bo'ldi, bo'ladi. Да. Zon Zon zigi. Aylan. Bismillah. 3 2 3. Inon. To'rtta. Oh my God. 3 4. Вот. Qanday qozonaming? Qilaysan. Ikkita. Senga bunaqa chiqadi. Yuzim ko'rinib ketdi. Endi ko'payib ketdi. Nimada qilib o'tiraman? Beshta. 1, 2, 3, 4, 5. Bismillah. Voy. Bismillahirrohmanirrohim. Bismillah. Beshta, bu yoqda beshta yo'q, beshta yo'q. Yes. Bismillah. Ikkita, ikkita, ikkita. Xo'rlayvermang, mening ham volim bor. Bismillah. Bir. Voy. Olib chiqaman. 2 hours later. Achimas. Achimas, achimas. Samolyot nima? Shumi? Bismillah. Ishga ruxsat beramiz. Qanaqa yaxshi mana? Bo'ldi. Tish kerak. Yo'q, tish kerak bo'ldi, o'zi bitta qo'ymaydi. Aku. Aku? Agoy bo'ladi, achimas agoy. Нормально. Вот, man огромный man. Ko'pligini qaranglar. Hammaga xayr. Biz hozir yana narsa yeyishga tushyapmiz. Mehmonlik ketibdi. Nice. Yuzini bekitmayman. Yuzini bekitmayman. Mana bu anaqaniki Safiyaniki. Mana bu nima narsa? Nima go'sht uni? Indika. Ani go'shtchi anaqa tandir go'sht ekan. Manga qara, tandir go'sht ekan. Enjoy this happy day. Eid Mubarak, come on, let's celebrate. Eid Saeed, let's enjoy this happy day. Eid Mubarak, come on, let's celebrate. Eid Saeed, let's enjoy this happy day. Eid Mubarak, come on, let's celebrate. Eid Saeed, let's enjoy this happy day. Eid Mubarak, come on, let's celebrate, celebrate, let's celebrate. Allah Allah, thank you for this day. Yozdingmi? Yozmadimi?